Tanishim. Nima edi? Hamma tanishlaringizni shunaqa o'pib qo'yasizmi? Bo'ldi. Tushundim. O'zi qanaqa qilib aytishni bilmagandim. U qizni yaxshi ko'raman. Qachondan beri? Bir yildan oshdi. Bir yil? Xullas, bir-birimizga to'g'ri kelmadik. Mani sani umuman ko'nglim yo'q. Tushunsan? Ayb menda. Ko'nglingizdagidek bo'lolmadim-a? Xo'p, ko'nglingizdagi qanaqa bo'lishi kerak ekan? Aytib beringchi. Bundoq kelsam kutib olishni bilmaysan, pardoz andoz qilmaysan, atir sepmaysan. Shu uyga kelin bo'lib tushganimdan beri o'zimga qarashga vaqtim bo'ldimi? Ha? Kelinoyingiz bilan oyingiz doim xo'rlashgan bo'lsa, qo'limga bir so'm pul bermasangiz, qanaqa qilib o'zimga qarayman, aytingchi? Siz meni shu ayolga aylantirdingiz. Eshityapsizmi? Siz deb shunaqa ahvolga tushib qoldim man. Sizga tekkanimdan afsusdaman. Yo'q, ey. Keting. Yo'qoling uyimdan. Sog' bo'ling.